Andijon polkasi oldindan ham xalq orasida ommalashgan kuy bo'lgan va bu Azim Hoji deb nomlangan. Ilgari faqat dutorda chalinadigan kuy bo'lganda ancha bir mag'zunroq kuy bo'lgan, taxminan shunaqa bo'lganda. Bu kuyni Arif German Toshmatov degan mashhur sozanda va bastakor. Meni otam Ziyomiddin Shogirovning ustasi yanada sayqal berib, yanada ommalashtirgan. Bu kuyni ham xuddi o'sha Yevropanikiga o'xshashroq qilib, yigitlar o'ynaydigan qilib, unga quvnoqlik qo'shib turib, shunaqa bir yangi kuy yaratgan. Dana baytarlarda Orimjonaga şu Azim Hoji kuyini dedi. Hozirgi sizdan biz eshitib turgan Andijon polkasi kuyga o'zgartirdi dedi. Chiroyli qilib unga o'z hissalarini qo'shib Andijon polkasi kuyini yaratdi, lekin nomi Azim Hoji bo'yicha qolaverdi. Keyin 30-yinchi yillar atrofida hozirda marhum Qirg'iziston xalq artistkasi Rozionxon Mo'minova bir erkaklar uchun bir raqs qo'ysak, Jonbulon aka bitta kuy top bersangiz deganda shu kuyni dadam berganlar. Askarlar polkiga borib shu raqsni tushishdan oldin Roziyaxon opa kelib so'rab turib, Ziyobiddin aka, bu raqsimizga ism qo'yganimiz yo'q. Qanaqa raqs bo'ladi deganlarida dadam aytganlarki, ha, mana polkda turibmiz. Ismi o'zi bilan, nomi o'zi bilan aka, Andijon polki bo'lib qo'ya qolsin deganlarida Andijon polki deb e'lon qilinganda o'sha yerdagi hamma askarlar qarsaklar cholib turib, o'rnilar ham turib, guldiroz qarsaklar bilan kutib olishgan. Bu ikki elni, o'sha ikki davlatni raqsi, kuyi emas, ikki davlatni raqsi. Keyinchalik o'sha Andijon polki, hali raqs nomi Andijon polki bo'lgani uchun kuyni ham odamlar Andijon polki deb turib atashni boshlashdi. Kuyini bemalol ustoz Orimjon Toshmatov kuyi desek to'g'ri aytgan bo'lamiz. Shunday qilib, mana shu ikki xalqni, ikki davlatni do'stligida ikkalasini nima deydi, ikkalasini aralashuvi bilan bitta dunyoga mashhur bo'lgan kuy olamga kelgan.